Assalomu alaykum, efirda yangi taraqqiyot davri ko'rsatuvi. Ko'chalardagi obodlik, tozalik va yashil makon bu har qanday joyda e'tibor qaratiladigan muhim jihatlardan hisoblanadi. Mamlakatimizda aholisi sonining oshib borishi, yangi bino va inshootlar, turar joylarning ko'payishi o'z-o'zidan obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlariga bo'lgan talabni oshiradi. Bugungi kunda O'zbekistonda obodonlashtirish tizimi qanday ishlamoqda? Undagi mavjud muammolarga yechim bormi? Bugun shu haqida gaplashamiz. Dastlab bugungi ekspert va mutaxassislarimiz bilan tanishib olamiz. Nomonjon Shokirov, Ekologiya, atrof-muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vazirligi chiqindilarni boshqarish bo'limi bosh mutaxassisi. Nozim Abdurahmonov, Toshkent shahar obodonlashtirish bosh boshqarmasi, ishlab chiqarish va texnika bo'limi boshlig'i. Ahmadjon Mahkamov, Toshkent shahar obodonlashtirish bosh boshqarmasi, drenaj va kollektorlarni ta'mirlash, saqlash ixtisoslashtirilgan boshqarma boshlig'i o'rinbosari. Nazokat Abdurahmonova, Sergeli tumani Nurhayot mahalli fuqarolar yig'ini raisi. Ikromjon Sattorov, Avayxon Obod Group boshqaruv kompaniyasi rahbari. Shuhrat Tojiboyev, sanitar tozalash ishlarini tashkil etish Respublika GPS va raqamlashtirish boshqarmasi boshlig'i. Barchangizga xush kelibsiz deymiz. Demak, bugun aynan O'zbekiston shaharlaridagi obodonlashtirish ishlari haqida gaplashamiz. Umuman obodonlashtirish tizimi nimalarni o'z ichiga oladi? Obodonlashtirish tashkilotlarining asosiy vazifasi bu shahar hududida ko'kalamzorlarni saqlash, yo'llarni saqlash, irrigatsiya tizimini saqlash, obodonlashtirish, sanitar tozalash tizimini saqlash ishlari bilan shug'ullanishadi. Rahmat. Obodonlashtirish boshqarmalari hududlar ozodaligini saqlashda, sug'orish ishlarini amalga oshirishda mas'ul tashkilot hisoblanadi. Bugungi ekologik muammolar avj olgan paytda yashillikni saqlab qolish, ko'kalamzorlashtirilgan joylarning to'g'ri sug'orilishini tashkil etish muhim hisoblanadi. Toshkent shahar hokimligi ma'lumotlariga ko'ra, bugungi kunda poytaxt hududida sug'oriladigan 308.7 gektar maydon bo'lib, sun'iy sug'orish tizimlari 1456 kilometrni tashkil etadi. Bu boradagi ishlar qanday tashkil etilgan? Marhamat Ahmadjon aka, so'z sizga. Aynan drenaj sistemasi, aynan sug'orish tizimi haqidagi ma'lumotlarni bizga aytib o'tsangiz. Toshkent shahar bo'yicha drenaj tarmoqlari har bir tumanda joylashgan. Har bir tumanda shunaqa yer ostidan chiqqan skvajnarimiz bor. Bu skvajnadan chiqqan suvlarimizni tumandagi ko'kalamzorlashtirishga chiqarib beriladi. Maxsus texnikalar uchun ajratilgan hamda suv purkagich deymiz. Hali polivichniy ozlenie bo'ladi. Suvni sug'orishlarga. Shunga beriladi. Maqsad shu tumanni ko'kalamzorlashtirish bo'yicha shu narsa ajratilgan. Har bir tuman bo'yicha. Bularda eng ko'p ajratilgan tumanlar Sergeli tumani bilan Yangi hayot. Tumanni ajratilgan bu narsa. Sababi Sergeli tumani bilan Yangi hayot tumanida yer qatlami suv juda yaqin. Shuni hisobiga mana shu suvni sug'orishga biz ko'p skvajna qoqib chiqarib berganmiz shu narsani. Maqsad ko'kalamzorlashtirish ushlab qolish. Balki kun issiq, jazirma bo'lyapti. Har o'zini vaqt soati bor. Misol tariqasi ertalab 2 soat yoki 3 soat yoqib beriladi bu narsa. Endi buni tushlik paytda qilib bo'lmaydi. Bu zarar bu. Ko'kalamzorlashtirish zarar bu. Qurtari bu. Ikkinchi payt soat 6dan keyin 8 gacha, 9 gacha. Ba'zi bir shunaqa mahallalar borki, ular o'zi yoqib, o'zi qarab turishi, shunaqa joylar ham bor. O'zi mahalla raisi o'zi mas'ul shu narsaga. Maqsad shu mahalla yashillikni saqlab qolish maqsad. Albatta. O'ziga shunga qarashadi. Bizlar ishchi xodimlarimiz ham qarashadi. Ulardan tashqari ular o'ziga shu narsaga qarashadi. Bu yerda ko'kalamzorlashtirish ushlab qolish maqsad. O'sha irrigatsiyalar suv oqib turadi har doim. Ma'lumki, eskirgan yoki yetarli darajada tashkil qilinmagan drenaj tizimi yog'ingarchiliklar paytida ham, boshqa paytlarda ham to'lib qolishi chiqindilar yig'ilishiga sabab bo'ladi. Bu kabi muammolarni bartaraf etish uchun qanday choralar ko'rilmoqda? Mana shu 12 tuman bo'yicha mutaxassis ajratganmiz. Tumanlar qatta mana shu yog'ingarchilik bo'lgan paytda suv to'planishi, ko'lmay bo'lishi shuni hisobga olib, hammalarga ajratgan mutaxassislarimizni ko'rib chiqib, o'rganib kelib bizga berishadi. Biz buni ko'rib chiqib, o'sha yerga o'sha joyga suv to'g'ri kelim quvur tashlash. Maqsad yong'inchilikni olib chiqib ketish suvni.
شهر بویچه من شنید شه تأثیر کلماتت. حتی که شو بویچه تاشن شهر سکواتیم بزرگ تمر کوردن بیش وقت. خاک دیمیتر رز میرده دیمیتر ده. ماشین نرسه بویچه شهر بویچه اولیانه بوش جوره تشب چکوام میزه. متخصصان برگلیده. مقصد تاشن نه آنها آلش. شو اینسکریگن دریناش تزملاره ینگیل مقطع. ینگیل مقطع. یکی فقط شو تمرلاش بن چکیل مقطع. نه نه. بون نرسه خمس ینگیل مقطع. و تمر کردن تشکر یعنی شهر حاکم نگی بوده پول اجت بیاریم یعنی یه نی کورلا گم میزه پس ماست کورلا بله بله چون اونی ولن تشکر وات بله یه نی را مات دماغش ما شهر باید چه این بو انشیلی کورلا نه در بوده یه چه تولیا بله علی اوز میزه مخصوصی هنگی که میزه بار شوبلان اروپا هم تازه لب میده فقط بیتیوله علمشترش قذب آلب اونی ولن یه نی کویم علمشترش Hozir aynan shu drenaj tizimidagi necha foiz o'sha texnikalar yangilangan yoki ta'mirlangan? Foizlarda aytadigan bo'lsa. Agar foizlarda aytadigan bo'lsa, o'sha 60% yangilan bo'ldi. Ha, 60% demak yangilangan. Yangilan bo'ldi. Hali yana bu ish jarayon davom etyapti hali. Hali kuz-qish mavsumigacha hali davom etadi bu. To'g'ri, bugungi kunda Toshkent shahrida biz ekolog juda ham tashvishdamiz. U ham bo'lsa, mana shu qor, yomg'ir yog'lari yoqqanda ekan bu suvlarni درینش از آلب چکادیگه مرکزلر شد تزیم یارات میگن تاشکین شهره ده. بو البته نه فقط گنده تاشکین شهری که بلکه بطور رسمی که باشکه ولایت لرگید مرکزلر گم تیگش لی. جهان تاجری بلر باشکه چه دلی باریان لرده همیت ولد کاریان گرسولر نه تزیم یارایش تا آلب چکادیگه تزیم کن. و اونا فایده لرده. حالا اونا لرده. یا که مثلا اسرائیل ده مس یان گرسولر ن توپلابتون ولار که سوگارش تزیم ده پادم نه یکی لر سوگارش ده. Yangi kvartirlar, uylar tushyapti, boshqalar bo'lyapti, tizimlar yaratilyapti. Lekin bu latolar bir-biriga ulagandagi uni oxiri paynab chiqib ketadigan tizimi tupiga bor qadalib qolganda egasi yo'q bu yerda. Bu yak endi kechirasiz, ochiq aytishimiz kerak. Bizga bunaqa to'g'risi murojaatlar ham ko'p keladi. Ekologiya qay qorayapti, mana shunaqa holatlar tizim bo'lyapti. Yomg'ir sizlar tabiatga javobgar odamsizlar degan masala. Shuning uchun yaxshi bo'lardi. Bu نفقت گنده تاشکن شهر وظیفه است بلکه بند تاشکن شهر حاکم لگینی ارکه دورت تزیم دیلر بو تاشکن شهر دک تودن قیت اوزگر کشکری یامگر کارسولان رو چپیده دیگن بو مثلا خبرم لزوان کورگمز سیر یاگون ده دولرده من چارس بازن تونیلر سوگت اولو هم گیتگن تشیلگن بر مخاله شنو خاله ده بارده شون چون بگی اعتبار بیر کواسه اولا اینن آبادانلشترش اشلر حقیده گپ گیتگنده چقندلر مسئله است گه هم الاخد اعتبار قلتش گرک دوغرم نمانجانه که؟ البته البته من چقندلر مسئله ات ادیگم باسم طور من جده دولت طرف دن حاکمیت طرف دن آبادانلش باشکم دن طرف جده یخشل دن مل یاش ریلیب دن لیکی گنی شما نیک کریب یوتیل دو کتی کنیز دن سو اکش تونگی ویده بگن گنده بکلش کلر هر خود چقندلر پلاسی گیدیشلر کاغازلر علمیلی بانکلر نمید بسه تاپلاتی ایشلر شون آشنامیز. این بیزی فقرالرمی özünün ekologik madaniyati bilan özünün haligi shaharga men odatdagi qismi qo'shay degan bir g'urur mashinalar yetishmayapti. Shunda tashab ketaveradi. Xuddi bu odatiy holga o'xshaydi. Mana shu holatlarda oldinda biz ota-bobolarimiz bizni ariqqa axlat tashama, suvni isrof qilma, belgilamaga tupurmaga, tashlamaga, to'kmaga, belgilangan joyga to'kin degan uzumlarimi, anani uzumlar biz tarbiyalab kelgan. Lekin keyingi paytda آنها به علیه نمادیسال اورژانیزاسی ترکیات جریانی دارم. منشی آدم‌لر بیچن سال علیه منشی özlerini anane üdümlerden çetleş halatlar bolup başka irigasyon tizimleri gibi ahlat ökşüme avara. Böyle kaç cedmer avara bile yürüyorlar. Biz hemen redle üstürgende yürü alıp taşılandı işte bir vasıta içine gitmemiz. Şunun için bu sahada hemen birleşip Toshkent shahri bo'ladim, viloyat markazi qayer bo'lsa, mening shahrim, mening mahallam, mening ko'cham ozoda ravon bo'lishiga hissamni qo'shaman degan shiorma yashaydigan odamlar kerak bizga. Albatta. Shunga qaratilgan. Rahmat aytamiz. Mana Nozik aka hozir Nomojonki bevosita shu mahallalar haqida so'z ochdilar. Mana siz mahalla raisisiz. Umuman sizning mahallangizda obodonlashtirish ishlariga qay darajada ahamiyat qaratiladi? Hozirgi kunda butun respublikada, tuman, shaharlarda shu obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla dasturlari jarayoni ketyapti. Shular qatori bizning mahallada ham obod mahalla dasturi asosida shu mahallamizni obodonlashtirish ishlari keng ko'lamda boshlangan. Biz buni men mahalla raisi sifatida aytishim kerak. Birinchi o'rinda biz xonadondan boshlashimiz kerak bu. Oiladan
Şu oilada, xonadon ichi ko'rkam, sarishta bo'lgandagina u tashqariga ta'siri bo'ladi. Agar xonadon egasi uydagi o'sha tartibsizliklar, o'sha aka aytganlaridek, nima deydi, chiqindilarni tashqariga tashlash, shu ekologik madaniyatni rivojlantirmasak, Buxoro orasida. Bu borada biz ishimiz juda ham qiyin bo'ladi. Shuning uchun targ'ibot tashviqot ishlari bu borada mahallalarda keng ko'lamli olib borilyapti. Hozirgi kunda mahallamizda ishlar boshlangan, obod mahalla dasturi asosida o'sha shaharsozlik mezonlariga to'g'ri kelishi, shu atrof muhit, shu uylarni boshqaruv kompaniyasi tomonidan har bir kommunal soha egalari o'ziga belgilangan joylarni o'sha ishchi guruh ishlab o'rganib chiqib, o'ziga tegishli soha bo'yicha hamma ishlarni rejalarni ishlab chiqqan, o'sha reja asosida o'sha obod mahalla dasturiga kiritilgan ishlarini 100% mazkur 70%ga bajarib, hammasi joy-joyiga keltiribdi. Hozirgi kunda 15 ta ko'p qavatli uylarimizning fasad qismi, tom qismi, yerto'la qismlari o'sha pudratchi qurilish soha egalari tomonidan ishlar amalga oshirildi. O'sha dasturda aytilgan barcha rejadagi ishlar sekin-astalik bilan o'sha joy-joyida ishlar davom etmoqda. Bu borada biz faqat fuqarolar bilan ularni ekologik madaniyatini oshirish ular bilan nima deydi, to'g'rima-to'g'ri suhbatlar olib borish natijasida qarshiliklar ham bo'lyapti. Qanday qarshiliklar bor? Ulardan qanday e'tirozlar eshitasiz? E'tirozlar endi nima deydi? Noqonuniy qurilmalar bo'lgan. O'sha fuqarolar orasida nima deydi, ko'klamni o'rab olish hududlarini, bularni ularga to'g'ri tushuntirish oqibatida o'sha joylarni ochdik, sug'orish sistemalarini tayyorlab qo'yishdi. Skvajini deyiladi, o'shani ochib berishsa, keyin ular fuqaro tomonidan emas, o'sha boshqaruv kompaniyasi tomonidan ular o'sha daraxtlarni sug'orish, ko'klam gullarni sug'orish ishlari ular tomonidan markazlashgan tartibda amalga oshiriladi. Bunga fuqarolarimiz hozir juda ham xursand. Bitta ikkita dom tayyor bo'ldi. Keyingisi biziki qachon bo'ladi? Qachon tugaydi bu degan masalalarni yonimizga qo'yibdi. Lekin bular hammasi tartibli, planli bo'lgan uchun, rejali bo'lganligi uchun o'sha bitta ko'p qavatli uyni tugatib, ularni o'sha sug'orish sistemalarini hammasini joy-joyiga qo'ygandan keyin ikkinchi uyni oldiga. Keyin ularni lato qismlari va ularni o'sha suv, yomg'ir, qor suvlarini ketish joyi bularni ham o'z joy-joyiga qo'yib, hozir mahallada juda keng ko'lamli ishlar amalga oshirilyapti. Bundan faqat xalqimiz xursand. Obodonlashtirish ishlariga faqat o'sha obodonlashtirish boshqarmasi yoki mahallalar emas, bevosita o'sha aholimizning o'zi ham qaysidir ma'noda javobgar. Ular ham bu borada mas'uliyatni his qilishlari lozim. U hozir shu obod mahalla dasturi tugagandan keyin har bir ko'p qavatli uylarni uy boshqaruvchilariga biriktirib, keyin mahalla yettiligi xodimlariga ham biriktirib, ular o'sha o'ziga biriktirilgan ko'p qavatli uylar, nima deydi, daraxtlar ekilgan ko'klamzor joylarni har biriga biriktirib, ular o'sha qilingan ishlarni saqlab, ularga parvarish qilish, ularni nazorat qilish har birimizga o'sha bo'lib hozirdan bo'lib berilgan. Faqat u natijasini kutibmiz. Tugashi bilan hamma o'z ishini, o'z nimasini qabul qilib, vazifasini ular nazorat qiladi. Qilingan mehnatni qadriga yetishni o'sha fuqarolar o'rtasida targ'ibot tashviqot ishlarini olib borib, nazoratiga olamiz albatta. Rahmat aytamiz bergan ma'lumotlaringiz uchun. Mamlakatimizda aholi eng zich joylashgan hududlar ko'p qavatli uylarga to'g'ri keladi. Bu yerda obodonlashtirish ishlarini tashkil qilish asosan uy-joy mulkdorlari shirkatlari zimmasiga tushadi. Qurilish vazirligidan olingan ma'lumotlarga qaraganda, respublikada 1 million 400 mingdan ziyod xonadondan iborat 42072 ko'p qavatli uylar mavjud. Ularning tozaligi va obodligiga qarovchi boshqaruv tashkilotlarining ishlash tizimi qanday yo'lga qo'yilgan? Bu haqida Ikromjon aka sizdan eshitamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biz Avayxon obod guruh boshqaruv servis kompaniyasi Toshkent shahrining Mirzo-Ulug'bek tumani Qorasu 6 mavzesida joylashgan bo'lib, hozirgi kunda 74 ta ko'p qavatli uylarga xizmat ko'rsatamiz va o'sha 74 ta
ko'p qavatli uylarni, tutash hududlarni tozalash ishlarini ham amalga oshiramiz. Bundan tashqari santexnika, elektrik, liftchor, tozalash ishlarini amalga oshiramiz. Hozirgi kunda biz boshqaruv servis kompaniyamizda 50 nafar ishchilar faoliyat yuritadi. Bulardan 25 tasi farroshlar. Ya'ni o'sha ko'p qavatli uylarni atrofini tozalash ishlarini amalga oshiramiz. Faqat atrofni yoki yo'laklarni ham tozalash aynan ularning zimmasidami? Yo'laklarni ham, yo'laklar va atrofi. Allomalarimiz bejiz aytishmagan tarbiya oiladan boshlanadi. Albatta. Oilada ota-onaning roli juda katta bu farzandni tarbiyasi masalasida. O'sha oilada o'sha o'zi yashayotgan uyni atrofi, yo'laklari va qolaversa nima deydi? O'sha mahalla atrofida mahalla atrofini biroqligi nima deydi? Ozoda tush bo'yicha biz obodonlashtirish madaniyatini oshirib borishimiz kerak. Mani taklifim mana shu ishlarni bolalar bog'chasida va maktablarda nima deydi? Qo'shimcha darslar tashkil qilib, shu farzandlarimizga shu bo'yicha qo'shimcha ma'lumotlarni yetkazib borsak, ma'lumimanki biz natijaga erishamiz. Bunda albatta mahallalarimizdagi mahalla yetakchiligining ham roli juda katta. Sabab har bir o'sha ko'p qavatli uylarda mahalla idoralarimiz bor, ularda mahalla yetakchiligi faoliyat yuritadi. Ular ham nima deydi? Shu aholi asosan aholi va yoshlar orasida shu targ'ibot tashviqot ishlarini amalga oshirsa, o'ylaymanki, maqsadga muvofiq bo'lardi. Bugungi kunda aynan shu ko'p qavatli uyda yashovchilar boshqaruv servis kompaniyalarining xizmatidan qay darajada rozi? Ular bilan turli tushunmovchiliklar bo'lmayaptimi? Mana oldin shirkat tizimida xususiy uy-joy mulkdorlari shirkat tizimida ishlab, boshqaruv servis kompaniyasini ochib, lekin hali ham eski tizimda ishlayotgan nimalarimiz bor, boshqaruv servis kompaniyalarimiz. Eski uy-joy mulkdorlar shirkatdan aynan boshqaruv servis kompaniyalarining farqi nimada, Ikromjon aka? Farqi. Ko'pchilik uchun bir xildek sezilmayapti hozirgi kunda ularni. O'zimni misolimda aytadigan bo'lsak, mana Mirzo-Ulug'bek tumanida Qorasuv bir mavzesida 5 qavatli ko'p qavatli uyda istiqomat qilaman. Oldin mana shanba yakshanba kunlari elektrik, santexnika kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha xizmatlarga nima deydi, muhtoj bo'lsak, ularni topolmasdik. Hozirgi kunda prezidentimizning 51-52 sonli 278 sonli qarorlarga asosan boshqaruv servis kompaniyalarini shu eski tizimdan voz kechib boshqaruv servis kompaniyalarini tashkil etishlari amalga oshirilyapti butun respublika bo'yicha. Afzalligi shunda deb bilamanki, o'sha yerda mana o'zimizni boshqaruv servis kompaniya misolida aytadigan bo'lsak, 24 soatlik xizmatlarni tashkil qilganmiz. Bunga misol dispetcherlik xizmati. Misol soat 12 mi, 2 mi erta tong soat 4 dan 5 da sizga elektrik yoki liftchor yoki santexnik kerak bo'lib qoldi. Qo'ng'iroq qilib murojaat qoldiriladi dispetcherlik xizmatiga. Dispetcherlarimiz zudlik bilan shu kerakli mutaxassisni o'sha manzilga yuborib, muammolarni bartaraf etish ishlarini amalga oshirishadi. Dispetcherlik xizmati, santexnik xizmati, elektrik, liftchor xizmati va avariya tiklash xizmati. Avariya tiklash xizmatiga nima kiradi? Ikkita uchta santexniklarimiz o'sha grafik asosida navbatchilik tashkil qilganmiz, qolishadi. Kanalizatsiya quvurlarida nima deydi, har xil narsalarni tashlash holatlari ham duch keladi. Shuni ham nima deydi, bekorga oldin o'tmadik, shu obodonlashtirish va tozalik madaniyatini oshirishimiz kerak deb. Aholi orasida. O'sha kanalizatsiya tizimiga narsa tushgandan keyin u nima toshish holatlari nima qiladi? Avariya tiklash xizmatimiz borib, shu avariya holatlarini bartaraf etish ishlari bilan shug'ullanishadi. Va mana ko'pincha endi aholimiz shu boshqaruv servis kompaniyasining xizmatlaridan foydalanadi, lekin to'lovlarni to'lashga kelganda biroz ikkilanishadi. Bundan bosh tortish holatlari ham kuzatiladi. Qadamma qadam aholini ishonchiga kirib borishimiz kerak. Majburlab olish bu to'g'ri kelmaydi. Boshqaruv servis kompaniyalari o'sha aholi oldidagi majburiyatlarini bajarib, aholini ishonchiga qozonganda, aholi o'zlari nima deydi, avtomatik tarzda o'sha to'lovlarni amalga oshirishadi. To'g'ri, endi nima deydi, hamma bir xillarga to'lovni amalga oshiradi degan fikrdan yiroqdaman. Hali shu majburiy ko'p qavatli uylarni saqlash bo'yicha majburiy to'lovni to'lashni bilmaydigan aholilarimiz bor. Ular bilan yaqin tartibdagi nima deydi, tushuntirishlarni olib boramiz. Agar yo'q, shunda ham agar to'lamaydigan bo'lsa, ogohlantirish xatlarini tarqatamiz.
Undan keyingi bosqich sud orqali majburiy undiruv ishlarini olib boramiz. Har bir fuqaro o'sha boshqaruv kompaniyasi bilan alohida shartnoma tuzadimi yoki o'sha turar joy binosini o'sha umumiy tuziladimi shartnoma? Yoki mahalla bilan qanday tuziladi? Mana 581-sonli qonunimizga asosan 51% o'sha ko'p qavatli uyda yashaydigan 51% aholi rozilik bildirsa, shu boshqaruv servis kompaniyasiga o'tish bo'yicha, a'zolik bo'yicha qolgan 49% aholimiz avtomatik tarzda o'shanga kiradi. Mana eski ko'p qavatli uylarimiz bor, Uni tom qismi, podval qismi yoki yo'laklarda ta'mirlash yoki fasad qismini ta'mirlash ishlarini olib boriladigan bo'lsa, o'sha yana o'sha qonunga nima deydi, yondashgan holda borib ko'p qavatli uydagi mulkdorlarni umumiy yig'ilishini o'tkazamiz. Umumiy yig'ilishda hozirgi kunda to'lanayotgan summadan masala ko'tarilish mumkin. Aholi tomimizni nima deydi, yumshoq anaqa bilan emas, profnasil bilan yopish masalasini ko'taradigan bo'lsa, unga albatta smeta tuziladi. Smeta asosida qancha mablag' ketishini hisoblab aholiga tushuntiriladi. Uni boshqaruv servis kompaniyasi qilib beradigan bo'lsa, o'zini hisobidan. Misol o'sha nima deydi, majburiy badalni o'sha ko'p qavatli uyda oshirish ishini o'sha yig'ilishda ko'rib chiqish kerak. Demak, barchasi bamaslahat hal etiladi. Albatta. O'shanga keyin shu boshqaruv servis kompaniya shartnoma asosida o'sha ko'p qavatli uyni tom qismini profnasil bilan yopib berganini shartnoma asosida har bir xonadon bilan shartnoma qilib narxni oshirish to'g'risida. Bu 2 yil yoki 3 yil davomida hali nima deydi, bosqichma-bosqich to'lab boriladigan shartnoma qilish shart. Bundan tashqari yana bitta narsani aytib o'tishim kerak. Hozir juda Toshkent shahrida yangi qurilayotgan ko'p qavatli uylarimiz bor. Ularni tizimi nima deydi, ekonom tarzda qurilgan, lekin pastda o'sha nima deydi, yuqori qavatlarni ichimlik suv bilan ta'minlashga nasoslarimiz turibdi. Ko'p mana 16 qavatli uylarimizda ikkitadan liftlar mavjud, bitta katta, bitta kichkina. Shularni nima deydi, elektr energiyasini to'lov ham bar boshqaruv servis kompaniyalarining bo'yinda turibdi. O'shanga man shu aholimizdan iltimos qilib qolardimki, elektr energiyadan qarzdorlik kelib chiqmasligi uchun ertaga lift yoki nasos yoki o'sha yo'laklardagi yoritish chiroqlari o'chib qolmasligi uchun to'lovlarni vaqtda amalga oshirishlarini so'rab qolardim. Va bugungi kunda boshqaruv servis kompaniyalari uchun to'lanadigan oylik to'lov o'rtacha qancha miqdorda? Prezidentimiz 278-sonli qarorlarga asosan qurilish vazirini buyruqlari chiqdi va respublika bo'yicha o'sha qavatiga qarab turib narx minimal anaqani narxi belgilab berildi. Hozirgi kunda 5 qavatli uylarimizga 1514 so'm 1 kvadrat metrga to'lov amalga oshirilishi belgilab berildi. 9 qavatli uylarimizga 1700 so'm miqdorda. Kvadrat metrga. Bugungi kunda chiqindilarni saralash masalasiga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu boradagi tizimli ishlar bo'yicha Shohjon aka sizdan eshitamiz ma'lumotlarni, marhamat. Hurmatli prezidentimiz, bu yil o'sha yanvar oyida 5-sonli farmonlari chiqqan, bu bo'yicha ekologiya vazirligi jamg'armasi hisobidan Toshkent, Angren, Buxoro va Toshkent tumanlarida bu yil o'sha tajriba tariqasida chiqindilarni qayta saralab yig'ish bo'yicha tajriba o'tkaziladi. Bunda o'sha chiqindilar qayta ishlanadigan, qayta ishlanmaydigan va oziq-ovqat turlariga bo'lingan holda aholiga o'sha ekologiya jamg'armasi hisobidan bepul paketlar tarqatiladi. O'zi o'sha turlariga bo'lingan hol alohida bo'ladi. Va ularni o'sha qayta ishlanadiganini sotib olish bo'yicha rag'batlantirish ishlari ham yo'lga qo'yiladi bu bo'yicha. Bundan maqsad, bular to'g'ri aytib o'tdilar, o'sha aholida orasida ekologik savodxonligini oshirish, ularga targ'ibot ishlarini qilish bo'yicha o'sha farmonimizda juda ko'p masala qo'yilgan, bizga topshiriqlar berilgan, bu bo'yicha ham ishlar olib borilyapti. Misol uchun 2024-2028 yillarda investitsiya jalb qilish orqali o'sha qayta ishlanadigan chiqindilarni misol muqobil energiya olish ishlari ham bu uzviy ketma-ket davom ettiriladi bu bo'yicha. Bundan tashqari o'sha organik o'g'it ishlab chiqarish hozir masalasi ko'tarilgan, bu
Yiliga o'rtacha misol 2 million 800 tonna chiqindini qayta ishlash hozir imkoniyati mavjud ekan biz o'sha korxonalar o'rganishlar olib borilgan Ekologiya vazirligi mas'ul xodimlar bilan birgalikda. Bundan misol uchun qayta ishlanganda 2000 kilovatgacha muqobil energiya olish imkoniyati ham mavjudligi o'rganib o'z tasdig'ini topdi hozir. Bu bo'yicha ham tegishli ishlar olib borilyapti. Bundan tashqari yana hozir ham bitta narsa qo'shimcha qilib ketmoqchi edim. Mahallalar bo'yicha mahallalarga o'sha bu yil o'sha 5-chi sonli farmonimizga keltirilgan aholi o'rtasi shu yashillik hududlarda chiqindilarni olib chiqib ketish va xizmatlarni ko'rsatish sifatini oshirish maqsadi va aholini rag'batlantirish o'sha mahallalar o'zida eng toza mahalla tanlovini o'tkazamiz. Bu bo'yicha ham o'zi tegishli hujjatlarimiz qaror loyihalarimiz kirgan, hozir tasdiqlanish arafasi turibdi. Bunda nima bo'ladi? Butun respublika bo'yicha 14 ta hududdan har bitta viloyat, Toshkent shahri va Qoraqalpog'iston Respublikasidan har yil bittadan mahalla g'olib o'sha tanlov o'tkaziladi. Tanlovda g'olib topilgan mahallaga o'zini maxsus hisob raqamiga 500 million so'm va bittadan elektromobil berish ko'zda tutilgan. Bu orqali yangilik yaxshi imkoniyat ekan, bu orqali foydalanish kerak. Bu asosan bu o'sha ekologik soha yo'nalishi bo'yicha chiqindilarni olib chiqib ketishda o'sha qo'yiladigan talablarga rioya qilinishi, masalan, chiqindi qutulari qo'yish yo aholiga qulaylik yaratish maqsadida bog'lar barpo etish yo yashil hududlar barpo qilish va ko'chatlar ekishga yo'naltiriladi. Bu albatta mahallalarda o'sha yashillik darajasini oshirish va odamlarni aholimiz o'sha chiqindilarga to'lovlarni o'z vaqtida qilish va o'z hududlarini toza saqlash bo'yicha bir qanaqadir rag'bat motivatsiya beradi. Shuni hozir ustida ishlayapmiz. Bu yaqin kunlarda o'zi haligi boshlanadi. 5-chi farmon nazarda tutilgan rag'batlantirish ishlari, eng toza mahalla, tabiat uyg'unligi himoyasi va o'sha obodonlashtirish ishlari va ish xodimlari, sanitar toza korxonalar ish xodimlari rag'batlantirildi. Bunda har oy 100 ta velosiped berish bor edi. Buni уже yo'lga qo'ydik hozir. Mana 3-chisi уже qo'yib ketyapti, tarqatyapmiz. Rag'batlantirish ishlari olib borilyapti. Bundan tashqari tabiat uyg'unligi himoyasi. Bunda o'sha obodonlashtirish obodonlash korxonalarini ishchi xodimlar uzoq yil, 10 yildan oshiq o'sha sadoqat bilan ishlaydiganlarini farzandlari yo nabiralarini o'qishga kirgan kontraktlarga to'lov asosi kirsa, ular ham o'sha kontrakt pulini to'lab berish bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. Bu o'sha 5-chi farmon asosida tutilgan. Bular o'sha rag'batlantirish ishlarini hamma uchun zarur bo'lgan mablag'lar Ekologiya vazirligi jamg'armasi hisobidan amalga oshirilishini ko'zda tutilgan bular. Eng toza mahalla bo'yicha ishlarimiz biz boshlab yuborganmiz. O'sha mahalla 7 ligiga mahallada joylashgan 32 ta ko'p qavatli uylarni aholi sonidan kelib chiqib, xonadonlar sonidan kelib chiqib bo'lib berilgan. Ular har kuni ertalab 8 dan 9 gacha o'ziga biriktirilgan hududlarni tozaligi, o'sha chiqindilarni bo'yicha yurib, o'rganib, o'sha xonadonlar bilan targ'ibot, tashviqot ishlarini olib borishadi. Hamda aniqlangan muammolarni o'sha BSK xodimlariga, agarda u fuqaroning uyidan nima deydi, remont qilingan chiqindi bo'lsa, uni o'sha uchastka noziriga berib, o'sha fuqaro bilan uchastka noziri gaplashadi. Agar gaplashganda ham ola olmasa, unda o'sha nima deydi, uni jarimaga tortish ishlarini hozir amalga oshirib, u ishlarni biz boshlab yuborganmiz. Xudo xolasa, bu harakat boshlangan. Harakatimiz shu. Aytganingizdek, aholi tarafdan o'zi rag'bat qilish, rag'bat berish, ularni o'sha yashash sharoitiga uzviy ta'sir qiladigan narsalar bular. Buni albatta o'zi yaxshi taraflari ko'p ko'rinadi, xudo xolasa. Yo, ancha nima deydi, bir bolaga 7 ta mahalla ota-ona, 7 qo'shni ota-ona degan gaplarimiz bor. Maqol bu hozir nima deydi, o'z natijasini ko'rsatyapti. Ha, amalda o'z isbotini topmoqda. Isbotini topmoqda. Masalan, men o'zi o'sha ko'p qavatli uylar mahallani yonida turaman. 2 ta 3 ta uydan keyin mahalla idoram. Ketguncha o'sha nima deydi, chiqindimi, nima ko'tarib ketayotgan bolaga ham, bolajonim, shuni joyiga olib borib qo'ygin. Ko'tara olmasang yordam beraman, aytga qo'ymagin deb tushuntiryapmiz. Lekin ayniqsa ko'p qavatli uylarda chiqindilar masalasi katta muammo. O'sha hududda 5 ta chiqindi tashlash joylarimiz bor. Endi bolaga buyurgandan keyin bola tashlab ketishi mumkin. Shuning uchun o'sha bolaga ham to'g'ri tushuntirsangiz, u bir marta tashlab ketishi mumkin. Ikkinchi marta o'shani olib ketayotganda gapirgan gapi quloqda qoladi, o'sha joyiga olib borib tashlaydi. Rahmat aytamiz. Ruxsat bersangiz, mana shu chiqindi masalasida bitta taklif bor edi. Marhamat, eshitamiz.
Hozir kunda mana aytib o'tdim, 9 ta mahalladagi 74 ta ko'p qavatli uylarga bizning boshqaruv servis kompaniyasi xizmat ko'rsatadi. Faoliyat yuritayotganimizga 3 yildan oshgan bo'lsa, boshda qiynaldik biz. Chunki nima deydi, o'sha obodonlashtirish, andaqasini madaniyatini oshirish bo'yicha bekorga men gapirmadim. Boshida har kun o'sha farroshlarni biriktirganmiz, 4 ta, 5 ta andaqa katta kichikligiga qarab ko'p qavatli uylarimizga kelib tozalashadi. Motorollerlarni olganmiz, andaqalarni o'sha chiqindilarni massivi ichidagi chiqindilarni chiqindi yig'ish shoxobchalariga olib borish MSP deyiladi, usoriz borishni punkti o'shga olib borib joylarni tashkil qilganmiz. Qo'shimcha aholi olib keladigan nima deydi, chiqindilar alohida o'sha chiqindi yig'ish shoxobchasiga yoniga biz haligi o'sha masjiddagi bar qazonlarni nima deydi yig'ib smet yig'adigan joylarni tashkil qilganmiz. Alohida barchasi. Yaxshi. Lekin ertasiga kelsangiz yana o'sha nima deydi o'sha palapartishliki olib chiqqan salafan, baklashka, har xil chiqindilar. Biz buni ham yo'lga qo'ydik. Mana hozirgi kunda Mirzo Ulug'bek tumanida Shukur Burxonov, Alisher Navoiy va Avayxon mahallalaridagi ko'p qavatli uylarimizga o'zimiz xizmat ko'rsatganga nazorat kuzatuv kameralarini o'rnatdik. Bu eng yaxshi monitoring tizimi. Profilaktika inspektorlarimiz ham xursand. Bu ha o'sha ko'p qavatli uylarda yashaydigan aholimizga ham xavfsizligini ta'minlash va o'sha hududni obodonlashtirishni ta'minlashga juda katta bir hissa qo'shdingiz degan fikrni bildirishdi. Lekin ma'lumki, profilaktika nazorlarimizni ancha ishini ham ko'paytirib qo'ydik. Mana hozir opamiz aytgandek, uyini ta'mirlab, o'sha строительный musullarni olib chiqib qo'yish holatlariga chek qo'yildi. O'sha nazorat kameralari hammasini o'sha profilaktika inspektorini xonasiga joyana qilib berdik, ular berdik. 24 soat davomida nazoratda. Shunaqa chiqindilar hozir ancha kamaydi. Bir 90%ga shu chiqindi kamayishiga biz erishdik. Respublika bo'yicha hozir 26 ta tuman boshlanishsa o'sha obodonlashtirish boshqarmalarining ma'lum funksiyalarini xususiy davlat xususiy sheriklik asosida korxonalarga berish nazarda tutilgan. Bu bo'yicha ham hozir o'sha tegishli hujjatlar rasmiylashtirish jarayonida. Bundan keyin o'sha korxona kim o'sha hududga javobgar bo'lsa, o'sha javobda qilgan ishiga yarasha o'sha xizmat haqini oladi. Shunaqa narsa tutiladi. Qo'shimcha qilish aytmoqchiman, yana korxonalarda bular boy aytdilar, o'sha bu alohida uy bo'ladimi yo bo'lmasam korxona yo bir xo'jalikdagi subyektmi farq ular o'zini turadigan joyi bo'yicha har bittasiga o'zini alohida o'sha chegaralari belgilanmoqda hozir. Shunga mas'ul bo'ladi bundan keyin. O'sha chiqindi, o'sha chiqindi qo'yilgan quti qo'yadimi yo uni ko'kalamzorlashtirish yo daraxtlar ekilgani yashillik darajasini saqlab turish bularga hammasiga ular o'sha chegaralarni belgilab javobgar bo'ladi bundan keyin. Rahmat aytamiz. Nomjon aka, sizda to'ldiruvchi fikrlar bo'lsa eshitamiz. Hamkasab ham so'zni to'ldirmoqchimanki, mana bitta narsa, mana hozir mamlakatimizda juda ko'p kvartirali uylar qurilyapti. Mana shu qurilayotgan uylarda qurilib bo'lgandan keyin foydalanishga topshirilayotganda agarda chiqindi yig'ish maydonchalari bo'lmasa, u qabul qilinmaydi. Farmonda yozilgan, mana shu joriy yilning 5-yanda qabul qilingan, juda ham katta ko'rsatdi. Natijalar nima bo'ldi mana? Biz bu yil mana shu 6 oy ichida Ekologiya vazirligi tarafidan 424 ta chiqindi yig'ish maydonchalari ta'mirdan chiqarib, rekonstruksiya qilinib, ana shu sharoitlar yaratib qo'yildi. Yoki bo'lmasa hozir 4000 tadan 4100 ziyodroq chiqindi yig'ish maydonchalari, u hali yetarli emas. Yetarli emas. Ko'paytirish kerak. Shaharda obodonligini ta'minlash boshqa qilishi albatta trotuar ko'chalarda albatta qutilar bo'lish kerak. Ya'ni aytaman, shu har odam gavjum bo'ladigan bo'lsa har 50 metrda, odam kam yuradigan bo'lsa har 70 metr. Mana shunga biz iltimos qilardik hamkasablarimizdan mana shunga e'tibor qaratib qo'ysalar, chunki bu bulardan vazifalarga vazifalar bular kerak, chunki trotuarlar, arolar bularni bo'ynida balansda turadi. Lekin shunaqa holatlar bo'lyaptiki, gavjum joylarga kichkinagina quti o'rnatib qo'yapti-da, u tez to'lib qoladi. Natijada oshadi. Shuni ham hali hisobga olib qo'yilsa, nimasini yetib yaxshi bo'ladi. Shuni nima aytmoqchimiz, lekin yana bitta narsa, belgilanmagan joylarga keyingi paytda uni shikoyat qilib gapiryapmiz. 17 yildan beri to'xtab gap. Belgilanmagan joyga ahlarni to'kmanglar desa, to'kib ketaveradi. Mana 6 oy ichida mana shu borishi 980 ta huquq buzarlar aniqlandi. Ya'ni biz mana shu sizga o'xshab kameralar o'rnatdik joylarda. Mana shu
60'ta kamera onatırdı. Neticesi buldu. 980 tar kubuzalı anırlandı. 428 milyar som cerime tölendi. Bu cerime tölendi. Bu cerime tölendi. Korala cerime tölendi de. De o ilaşkeri. Ya tohta ben merkeleşim diyor. Şu ikalagi medeniyeti odan bolsa albette taşınmıyordur. Hala siz maşide keti atıp suyu içti baklaşken şimdi taşa var. Keti yaptı sana hanımda. Ya mısın? İdişlerdi. Ya ki olmasa sigaretine taşa keti yaptı. Çıkıdılar da kayıt işler meseleleri hem bana cüde köpçü alet böyle etti. Bana hazır farmanca asasen maşı çıkındı iş yıkış çıkındığını yıkış maydançalarda hanedallarda azetip geliyen baklaşıyor, kagaz, temir, temir mayı, rezide, yağaç başkalarda satıp aladı. Bir hak yoksa metkendi, pulunu verirdi, fukaralardı. Ki onlar da rızgarı gibi bir şey diyor, ne oladı? Yardım oladı. Kala olursa ikkilemçi, kuruluş ikkilemçi resurs çıkındılarını kayıtı işler, biz imkanetimizi yaratılır. Şunu akıllı yolu koyduğum bu şey, elbette biz şahalarımız pakize, azada köşelerimiz oladı. Allah'a sekala gitmediniz. Bu bizim çetelle kelip bizden ayrı halatta keçirersiler. Tembih verirdi. Şu biz bana bostalıka çıktı ya mesela namalıca o zonasıya bağırdı. Taşkın dengizge dedi. Adam bile demek ahla taşıp git oraya dedi. Yani şöyle yapsın. Aşırı damla olaydı başka kadar. Lekin aşırı ya poçaları ya kim bana söyledi. Çıkıntıdan taşıp git oraya. Yıkıştırı ap gitmeydi. Şu orunda alakada takitlab o'tishimiz kerak. Aynan O'zbekiston shaharlarining obodligi bu uni turizm salohiyatiga ham bevosita ta'sir etadi. Ta'sir qiladi. Shuning uchun biz sohani har tarafini ham qamrab olishimiz kerak. Bu chiqindi hayot bor ekan, chiqindi insonda men yomayon yuradi. Buni hech azob bo'lmaydi. Obodonlashtirish boshqarmalari faoliyatidagi dolzarb masalalardan biri maxsus texnikalar holati bilan bog'liq. Ma'lumotlarga ko'ra, tizimda 1086 ta maxsus texnika va mexanizmlar mavjud bo'lib, shundan 644 tasining yaroqlilik muddati o'tgan. Obodonlashtirish tizimidagi moddiy texnika bazasini yangilash va yaxshilash masalasi qanday hal etilmoqda? Marhamat, Nozim aka. Obodonlashtirish bosh boshqarmasi obodonlashtirish sohasi deganda faqat qo'l mehnati bilan emas, texnikadan foydalanadi. Chunki bu ish samarasini oshiradi. Haqiqatda obodonlashtirish bosh boshqarmasi tasarrufidagi ixtisoslashgan boshqarmalar va tumanlar obodonlashtirish boshqarmalarida texnika, maxsus texnikalarni yangilash masalalari bo'yicha ham ishlar amalga oshirilmoqda. Bu to'g'rida Toshkent shahar hokimligi tomonidan tegishli tuzilgan shartnomalar asosida 2022 yil oxiri 23 yillarda bir ikkita dastur amalga oshirildi. Bu birinchi dastur bo'yicha bu yerda 75 dona maxsus texnikalar xarid qilindi. Bular KAMAZ rusumidagi ko'chalarni yuvuvchi, yozda yuvadi, qish sharoitida qum tuz aralashmasini sepadi. O'shunaqa mashinalar xarid qilindi. Yani keyin ko'chalarni vakuumli tozalovchi, supradigan mashinalar xarid qilindi. Ikkinchi dasturimiz bo'yicha avtosamas bu O'zbekistonda ishlab chiqarilgan, o'zimizda ishlab chiqarilgan 73 dona texnikalar, bularga maxsus chiqindi tashuvchi avtomashinalar, avtosamosvallar, avtokotargichlar, shu narsalar xarid qilishlar amalga oshiriladi. Bu ishlar bosqichma-bosqich amalga oshiriladi, chunki mablag' talab qilinadi. Albatta. Ma'lumot o'rnida aytish kerak, 2023 yil mobaynida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 30-dekabrdagi farmoniga asosan 5 tuman obodonlashtirish boshqarmalari tomonidan 6 chiqindi tashuvchi texnikalar xarid qilindi. Bu ham o'sha moddiy texnik bazaga kiruvchi ma'lumotlardan biri hisoblanadi. Yana bir muhim masala bu yashil makon umummilliy dasturi doirasidagi daraxt va ko'chatlarni ekish masalasi hisoblanadi. Ularni parvarishlash vazifasi ham alohida bir mavzu nazarimda. Hozirga kelib Toshkent shahar obodonlashtirish boshqarmalari tomonidan 326 mingga yaqin manzarali daraxt va buta ko'chatlari ekildi. Ularning parvarishiga qay darajada e'tibor qaratilmoqda? Obodonlashtirish bosh boshqarmasi boshqarmalari, tumanlar obodonlashtirish boshqarmalari va tegishli ixtisoslashtirilgan boshqarmalar tasarrufida ko'kalamzorlar va yashil hududlar, daraxt va butalar bor. Ularni asosiy parvarishlashga e'tibor mana hozirgi yoz sharoitida tizimdagi maxsus sunniy sug'orish tarmoqlaridan foydalanadigan tashkilotimiz bor. Hali aytgan 1450 km
tizimi bor. Ana o'sha tashkilotimizning ahamiyati juda katta. Chunki bu tashkilotimiz ko'kalamzorlarni sug'orish ishlarini amalga yozda eng kerak bo'ladigan narsa buni. Shuningdek ko'kalamzorlarni saqlash bo'yicha mavzu ko'kalamzorlarni tegishli boshqarmalar tomonidan o'rish ishlari amalga oshirilyapti. Daraxtlarga agrotexnik ishlov berish, ya'ni agrotexnik ishlov berish daraxtlarga shakl berish, qurigan shoxlarni olish, olib tashlash, sug'orish, yangi ekilgan daraxt ko'chatlarini sun'iy sug'orish tarmoqlarini suv yetmagan joylarda avtomashinalar, suv sepadigan avtomashinalar bilan sug'orish ishlari amalga oshirilmoqda. Bu xizmatlardan ham bu xizmatlar ham tashkil etilmoqda. Yashil makon dasturi asosida asosan mahallalar hududlariga to'g'ri keladi. Ko'p nimalar daraxtlarimiz biz shu mahallada tuman miqyosida shu daraxtlarni xatlovdan o'tkazdik. Ishchi guruhlar tuzilib, shu mahalla yettiligi bilan ularni hammasini sanab chiqdik birma-bir. Xatlov qilib ularni sanab chiqdik. Shu mahallamizda Nurhayot mahallasida 2500 ta daraxtlarimiz bor. Ular o'sha 45 yil davomida yashab, yana o'sha yangi ekilganlar hammasini hisobladik. Keyin ularni o'sha yettilik yana o'sha yettilik a'zolariga o'sha uylar kesimida yana bo'lib berdik. Ularni parvarishlash, ularga suv bilan ta'minlash, keyin o'sha quriganlari, shoxlari, sabbalarini ularni o'sha obodonlashtirish boshqarmasi yordamida quriganlarini kesish masalasida ekologiyaga xat bilan chiqdik. O'sha ekologiya xodimlari kelib, ular o'zlarini nima deydi, xulosalari asosida mumkin, mumkin emas. Karantin, ekologiya karantin, daraxtlar karantin nimasi bilan ham birgalikda hamkorlikda ishladik. Shobod mahalla dasturi asosida ular bilan ham o'sha daraxtlar kasallangan daraxtlarni ularni davolash ishlari, men birinchi marta ko'rdim shuni. Davolash ishlari olib borishar ekan, ularni o'sha aniqladik ularni ham. O'sha bu yil birinchi marta nima deydi? Davolovchi qo'ng'izlar degan nimasi ham bor ekan, o'sha ularni ham qo'ydik ularga. Lekin har bir daraxtimiz shu yashil makon dasturi asosida ishchi guruh tomonidan nazoratda o'sha fuqarolarga to'g'ri tushuntirib, o'sha kesish mumkin emasligi, har bir daraxtni nima deydi, kesib qo'ysa ularga nisbatan jarima borligi belgilanganligi, o'sha mahallada ochilgan mahalla guruhlarida keyin uy boshilar bilan yig'ilishlar o'tkazilganda ularga to'g'ri tushuntirib, daraxtlarimizni saqlab, avaylab, yana har yili 2 marta kuzda hamda bahor paytida qo'shimcha 200 ta, 250 ta, 400 ta qilib ularni mevali manzarali daraxtlarni hokimiyat yordamida, o'zimizni kuchimiz yordamida ekib parvarishlamoqdamiz. Yashil makon umummilliy dasturini ijrosi bo'yicha bitta narsani qo'shimcha qilmoqchi edim, ruxsatingiz bilan. Biz Amirzo Ulug'bek tumani Avayxon mahallasidagi 2 ta 16 qavatli ko'p qavatli uyimizning orqa tomonida bo'sh yer maydoni bordi. U tashlandi, hamma chiqindi olib chiqib tashlab, nima deydi, nazoratdan bir chetda qolgan yer edi. Shu 2 ta ko'p qavatli uyimizni bog'cha va maktab yoshidagi aholisini jalb qilib, ishchilarimizni yordamida shu yer yumshatib daraxtni olib keldikdi. Shu ko'p qavatli uyda yashaydigan har bitta yosh yigitimizni daraxt o'zlari bizni yordamimiz bilan o'zlari ekib, o'shanga shu nimamizni, nima deydi, yoshlarimizni familiya va otini yozib qo'ydik. Ha, mas'ulligi yanada ham ortadi. Mas'ulligini oshirish va o'sha tabiatga mehr uyg'otish bu andaqasida bo'ldi. Mana bog'chadan, maktabdan kelgandan keyin o'zlari sug'orib, bu mani daraxtim, o'zim ekkanman deb bir haliga nima deydi, unga qarash va e'tibor berish ishlari amalga oshiryapti. Obodonlashtirish boshqarmalari Toshkent shahridagi qabristonlarda ham tegishli ishlarni olib boradi. Bugungi kunda Toshkent shahrida 95 ta qabriston mavjud. Ulardagi obodonlashtirish ishlari ko'lami qanday? Ma'lumot o'rnida aytib o'tish kerak, qabristonlarning hududini obodonlashtirish va tartibga keltirish maqsadida Toshkent shahar hokimligining tegishli qaroriga asosan 4.7 milliard so'm pul mablag'lari ajratildi. Marhamat. Shahar hududidagi shu 95 ta qabristonni saqlash ishlarini obodonlashtirish bosh boshqarmasi tizimidagi fuqarolarga xizmat ko'rsatish boshqarmasi degan tashkilotimiz bor. Ana o'sha tashkilot tomonidan amalga oshiriladi. Shahardagi
shu boshqarmamiz tasarrufidagi qabristonlarni barchasini atrofi uni ham devor bilan o'ralgan, devor bilan o'ralgan tegishli kadastr hujjatlari mavjud. O'sha har bitta qabristonda, o'sha qabriston hududidagi mavjud daraxtlarga, ko'kalamzorlarga, qabrlarga qaraydigan alohida ishchilarimiz bor. O'shalar tizimli ravishda ular tomonidan har doimgi ishlar muntazam ravishda amalga oshirib boriladi. Demak, o'sha qabristonning ham obodligiga alohida e'tibor qaratiladi, o'sha egasi bor. Marhamat. Juda ham to'g'ri gapirdim. Mana darhaqiqat respublika bo'yicha 10,965 ta qabristonlar mavjud. Dafn etish, dafn ishlari haqida qonun qabul qilindi va dafn ishlari tartibga solish bo'yicha Vazirlar Mahkamasining bir yillik qarori qabul qilingandan keyin bu oldin qabristonlar egasi yo'q edi. Mahalliy hokimiyat organlariga o'tkazildi qabristonlarda qorash, saqlash, ularni ishlatlari, qorovlar, go'rkovlar hammasi hisob-kitob qilib qoldi. Hozir bularda tasarrufida. Natijada qabristonlarda atroflar o'raldi. Qolaversa o'ralmagan joylar hozir hozir yetyapti, oz qoldi. Shun bilan bir qatorda oldinlari qabristonlarga yaqib yuborish hashaylarida yoki masalan mol qo'ylarni haydab yuborishdi holidan bo'lib chekka joylar shunaqa. Bularni oldini olyapti. Qabristonlarda ayrim joylarda chekka joylarda nima qolgan mana shuli mevali daraxtlar. Ular kesilishi kerak. Sog'liqni saqlash vazirligi va sanitar gigiyena talablari bo'yicha bu yerda mevali daraxtlar bo'lishi kerak emas. Kesilgan, lekin bir yerda bitta qolib ketgan ekan, shularga ham e'tibor qilib qo'ysa bo'ladi. Bu mevali daraxtga yo'qotish sabab qabriston bu infeksiyani o'chadi. Xohlagan kasallikni topishingiz mumkin. Shuning tuproqda olib turib, 5 gram tuproqda olib ana immigrator anas qiladi demaysiz, xohlagan narsa chiqishi mumkin. Yoki bo'lmasa tuberkuloz tayoqchasi o'sha 25 yil qabrida yotadi, o'lmasdan turadi. Mana keyingi olimlar fikriga qaraganda, ayrim kasalliklar sibirskiy azan tayoqchalari 50 yildan davom etar ekan ishlar. Demak, nima bo'ladi? Shuning uchun mana shunga e'tibor berishimiz kerak, chunki endi hammani boradigan joyi shu. Shu bilan birga ana shu qabristonlarda razmeri emas, maydon 20 gektar bo'lsa eng optimal hisoblanadi, hamma joylashtiriladi. Lekin har bir insonga 220 bo'lsa odamning o'yiga ko'ra 2 kirib, yana 1 metr qilib belgilab qo'yilgan. Lekin bizga e'tirozlar, shiorlar, takliflar kelib chiqadi. Shu qabristonni mana qilib chegalarini egallab olib, bu egallay xonalar bo'lyapti. Oilalarga, oilaviy nimam debdi. Buni qarorda yozilmagan. Belgilangan emas. Bu qonunga muvofiq emas demoqchi. Muvofiq emas. Qolarsa endiki mana eski qabristonlar borsanglar odam bo'yi haykallardan qo'yib qo'yishgan. Ular ham mumkin emas. Faqatgina ana shu 1-1 soylik qarorda Nozimjon aka aytgandek, ana shu 70 santimetrda yozuv bo'lishi kerak. Miramirda yoziladigan boshqasi yozuv bo'la, ashind bo'la. Shunda birinchisi qabristonlardek ko'rib turish, nazorat qilib turish imkoniyati bo'ladi. Qolaversa ziyoratchilarga qulaylik bo'ladi. Rahmat aytamiz, juda ham o'rinli va kerakli ma'lumotlarni aytib o'tdingiz. Yo'llar va ko'chalarni ta'mirlashga ham obodonlashtirish boshqarmasi mas'ullardan hisoblanadi. Ta'kidlash joizki, bugungi kunda Toshkent shahrida 216 dona sun'iy inshoot mavjud. Ulardan 29 tasi avtomobil yo'l o'tkazgichlari, 85 tasi avtomobil yo'l ko'prigi, 7 tasi transport tunnellari, 42 tasi piyodalar yer osti o'tish yo'li, 42 tasi piyodalar ko'prigi va 11 tasi piyodalar yer usti o'tish yo'llari hisoblanadi. Ushbu inshootlarning barchasi o'ziga xos e'tibor va muntazam obodonlashtirish tadbirlarini talab etadi. Sunniy inshootlarni saqlash ishlarini obodonlashtirish bosh boshqarmasi tizimidagi sunniy inshootlarni saqlash ixtisoslashgan boshqarmamiz bor. Boshqarmamiz bor, o'shalar tomonidan amalga oshiradi. Bularni tasarrufida ko'priklar bor. Mana shu ko'priklarga ham, har bitta ko'priklarga ham alohida ishchilar biriktirilgan. O'zini qarab har kungi tizimli ravishda o'sha yerda sanitar tozalash, kerak bo'lib qolsa joriy ta'mirlash ishlarini amalga oshiradi. Undan keyin yer osti piyodalar o'tish yo'llarimiz bor. U joylarga ham uni sanitar har kungi sipirish, tozalash ishlariga alohida ishchilar biriktirilgan. Kerak bo'lib qolgan paytda ta'mirlash ishlari ham amalga oshiradi. U hamma boshqa ko'rsatilgan obyektlar bo'yicha ham o'ta shundoq. Bu tashkilotda 600 dan oshiq odam
faoliyat ko'rsatadi. Mana bugun dasturimiz davomida O'zbekiston shaharlaridagi o'sha obodonlashtirish tizimi mexanizmlari, tizimdagi mavjud muammolar va ularning yechimi haqida atroflicha fikr almashdik. Endi xulosaviy fikrlaringizni eshitamiz mavzu yuzasidan. Obodonlashtirish ishlari birinchi o'rindagi bizni vazifamiz. Har bir soha vakilini bu nima deydi, o'z sohasidan tashqari bo'lganda ham bu bizni vazifamiz bu obodonlashtirish ishlariga qarash, uni avaylab asrash. Bizni har bir fuqaroni nima deydi, fuqarolik burchimiz deb bilaman. Bu borada o'sha sohada olib borayotgan o'sha mahalla raisi sifatida Nurhayot mahallasida yashab yashayotgan fuqarolarni obodonlashtirish, ko'klamzorlashtirish ishlariga jalb qilish, ularni nazorat qilish bu borada o'zimni mas'ul deb hisoblayman va bu borada o'z mehnatimni ayamayman. Rahmat aytamiz Ikromjon aka. Obodonlashtirish ishi bu nafaqat obodonlashtirish boshqarmalari hamda boshqaruv kompaniyalarining vazifasi emas. Sababi har bitta fuqaro o'zi yashaydigan o'sha uyni aylan atrofini o'sha farroshlarimiz tozalagan yoki katta ko'chalarni tozalagan joyga shu axlat tashlamasa o'sha fuqaro obodonlashtirishga bitta qadam yoki o'zini hissasini qo'shgan deb bilamiz. Shahrimiz toza va ozoda bo'lsa, albatta o'zimizga ham va shahrimizga keladigan hurmatli mehmonlarimizga ham yoqimli bo'ladi degan umiddaman. Rahmat. Rahmat aytamiz. Shukr aka. Darhaqiqat obodonlashtirish ishi mashaqqatli, o'ziga sharafli ish. Uni orqasida ancha mehnat odamlarimiz o'sha ishchi mana 10 mingdan oshiq Nozimjon aka aytdilar, 10 mingdan ortiq odam xizmat ko'rsatar ekan. Ularni o'sha mehnatini qadrlab, ularga o'sha mehnatni qadrlab biz ham o'zimizni shu fuqarolarimizdan o'z hissamizni shu tozaligiga mahallamizda, uyimiz atrofida yoki ko'cha-ko'yda shu hissamizni qo'shishni so'rab qolardim hammadan. Rahmat. Nojon aka, sizning xulosalaringiz? Meni taklifim bor. Shu bularda mana bular shunday chang yutadi doim. Yoki masalaga xonadonda chiqqan maishiy chiqindilarni mashinaga ortadi. Uni albatta uni badbo'y hidlar boshqata uni badanlariga ustoshlarga urib ketadi. Demoqchimanki, ularda mehnat kvalifikatsiyasini mehnat vazirligi gaplashishimiz kerak edi. Ularni ko'tarib xavfli chiqindilar bilan ishlaydigan nimasiga tenglashtirishimiz kerak. Shunda bular oliy ko'tarilib hamda ta'minlanadi. Shunda bular sotsial himoyalangan bo'ladi va ekologik sharoitni yaratib bergan bo'lamiz. Rahmat aytamiz taklifingiz uchun. Nozim aka, sizning xulosalaringiz? Men shahrimiz aholisiga murojaat qilmoqchi bo'lganki, marhamat bemalol. Shu ko'cha-ko'yda yurganda onasi tengi, akasi tengi odamlar obodonlashtirish ishchilarini mehnatini qadrlashsa. Obodlikka biz hammamiz shu narsaga mas'ulmiz. Shuni aholidan so'rab qolamiz. Qo'llaridan kelgancha shu obodonlashtirish sohasiga o'z hissasini qo'shsa, tozalikni saqlashsa. Dasturimizdagi ishtirokingiz o'rinli va asosli fikrlaringiz uchun sizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Xulosa o'rnida aytadiganlarimiz, shaharlarimiz obodligi va ozodaligi ko'p jihatdan sohaga mas'ul tashkilotlarning xizmatiga bog'liq. Lekin bu masalada aholining mas'uliyati va faolligini oshirish muhim hisoblanadi. Shuningdek, obodonlashtirish va sanitar tozalash ishlarining zamonaviy usullarini joriy etish, davlat xususiy sheriklik asosidagi obodonlashtirish hamda sanitar tozalash tashkilotlari faoliyatini qo'llab-quvvatlash, ularning tarmog'ini kengaytirish, sohada xususiy sektor ulushini oshirish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Azizlar, bu yangi taraqqiyot davri ko'rsatuvi edi. Yana yangi mavzular muhokamasida ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.